Assalomu alaykum, to'rdagi barliq roman anglag'uchi do'stlar. Biz Angliya yozuvchisi George Orwell yozgan 1984 romanini o'qishni davomlashtiryapmiz. Oldingi qismda Winstonning Goldsteinning kitobini o'qiyotgan yerlarni o'qigan edik. Endi davomini o'qiymiz. 20-asrning boshlaridagi ba'zi mutafakkurlar o'ylagandek, yeza egilik jamiyatiga qaytish oqilona yo'l emas. Bu navbatdagi dunyoning mashinlashish, sanoatlashish, yuzlanishi bilan zid. Bu xil yuzlanish bugungi dunyoning eng aqalliy talabi bo'lib qoldi. Uning ustiga hozirgi dunyoda sanoatda keyinda qolgan har qanday davlat chuqum harbiy kuchda ojiz keladi. Jazman bevosita yoki vositali holda o'zidan texmu taraqqiy qilgan raqib davlatlarning topini ostiga tushib qoladi. Tovar ishlab chiqarishni cheklash orqali avomni nomrodlikda tutib turishmi oqilona yo'l emas. Kapitalizmning oxirgi bosqichlarida, ya'ni 1920-yillaridan 1940-yillargacha shundoq bo'lgan edi. Nurg'un davlatlarning iqtisodiy to'xtab qolgan edi. Yerlar terilmagan, ishlab chiqarish, kapital qurollari ta'minlab berilmagan, nurg'un aholilar emgak qilishdan to'salgan. Faqat davlatning qutqizishi bilanla yerimjon yashayotgan edi. Vaholanki, bu yana o'z navbatida harbiy ojizlikni keltirib chiqardi. Chunki bu keltirib chiqaradigan nomrodlikdan aslida saqlangan bo'lmaydi. Shuning bilan qarshilikning maydonga kelishi muqarrar bo'lib qoldi. Natijada qanday qilganda dunyoning umumiy boyligini ko'paytmay turibmi, sanoat chaqini to'xtatmay aylantirg'ili bo'ladi degan masala kelib chiqdi. Tovarlar chuqum ishlab chiqarilishi, ammo tarqitilmasligi kerak bo'ldi. Amaliyotda bu xil holatni saqlab turishning birdan-bir yo'li uzilmas urush edi. Urushdagi asosiy harakat vayron qilishdir. Ammo bu chuqum odamlarni vayron qilish deganlik emas. Muhimi odamlarning emgak mahsulotlarini vayron qilishdir. Urush moddiy boyliqlarni yo'qotish, uzil-kesil vayron qilishning yo'li edi. Chunki moddiy boyliqlar avomni yaxshi turmushga ega qiladi-da, oqibatda texmi aqlli qilib o'tadi. Hatto urush qurollarini haqiqatan vayron qilmagandimi, ularning yasalishi hech qanday iste'mol buyumlari ishlab chiqarmay turib, emgak kuchini xo'ritishning nihoyat qulay vositasi edi. Masalan, bir laylima istikomni yasash uchun balkim 100 dona yuk paraxotini yasaydigan emgak kuchi ketishi mumkin. Oqibatda u faqat dengizda laylab ko'nirab ketadi. Hech kimga bir tiyinga chog'liq foyda kelmaydi. Uningdan keyin yana shunda g'oyat zo'r emgak kuchi bilan shundaq laylima istiqomdan yana birini yasaydigan gap. Prinsip jihatda urush kishilarning eng aqalli ehtiyojini eshib qolgan barliq eshinchi boyliqni xo'ritish maqsadida planlandi. Xalqning ehtiyoji doim tuvan mo'ljallanadi. Oqibatda eng zarur turmush lozimatlari mangu kamchil holatda turadi. Ammo bu bir xil afzallik deb qaraladi. İmtiyozliklar to'pinimi ma'lum darajadagi qiyinchilik ichida saqlash to'liq inchga planlangan bir strategiyadir. Chunki jamiyatda umumyuzlik moddiy boylikning kamligi oz sondagi imtiyozliklarning muhimligini yuqori ko'tardi va o'xshamagan to'plar orasidagi farqni zo'raytirdi. 20-asrning boshlarida ichki partiya a'zolarimi nihoyatda oddiy sodda edi. Emgak qiladi. Shundaqdimi ozoda cho'ng aslahalari to'liq uylarda o'ltiradi. Kiyimlarining raqtimi yaxshiroq, yemak-ichmak tamokisimi sifatliroq edi. 2 dan 3 gacha oila xizmatchisi bo'ladi. O'zining xususiy mashinasi yoki tik uchari bo'ladi. Demak, ularning turmushi tashqi partiya a'zolaridan zo'r darajada farqlanadi. Bularning keng ommaga, ya'ni biz ataydigan proletarlarga silishtirganda ko'p imtiyozlar bor edi. Ular yashaydigan, qo'rshalgan shaharning ijtimoiy atmosferasida boy va nomrodning farqi. Faqat yeydigan bir parcha go'shtning bor yo'qligida edi. Shuning bilan bir vaqtda uzilmas urush vahimasi, doimli xiyim xatar, proletarlarning barliq huquqi intayin osondagi odamlarga o'tkazib berishni
tirik qilishning intayin tabiiy va muqarrar shartlariga aylantirgan edi. Ko'rinib turibdiki, urush zarur bo'lgan vayron qilishni tamomladi. Ya'ni kelib, uni kishilar psixik jihatdan qabul qila oladigan bir ravishda tamomladi. Amaliyotda ishinchi emgak kuchini monar, piramidlarni silib, o'rilarni ko'lab, yana tindirib, hatto nurg'un mahsulot ishlab chiqarib, ondan yana uningga o't qo'yibmi xo'ritib turish kerak. Ammo bu bir oligarxiyalik jamiyatning moddiy asosini barpo qilsa-mu, ma'naviy asosini qurib chiqolmaydi. Bu yerda ko'zda tutilayotgani hargizmi proletarlarning ma'naviy qiyofati emas. Ular emgak bilan bandit qilinib tursalar, ularning pozitsiyasi muhim emas, balkim partiyaning ma'naviy qiyofatidir. Hatto eng tuan o'rindagi partiya a'zosimi iqtidorliq, tirishchan, emgakchan, ma'lum darajada aqlli deb qaraladi. Ammo shuning bilan bir vaqtda muhimi ular yana ichi qo'rqinch, nafrat, shahvatparastlik, xushomadchilikka to'shib ketgan. Intayin gol, asabiy talvalardan bo'lishi lozim bo'ladi. Boshqacha aytganda, ularda bir urush davlati fuqarolarida bo'lishga tegishli psixik holat bo'lishi talab qilindi. Urushning shu vaqtning o'zida yuz berayotgan bo'lishi muhim emas. Aniq bir g'alaba mumkinchiligi bo'lmag'achqa, urushning g'alaba yoki mag'lubiyatga qarab minishimi muhim emas. Partiyaning o'z a'zolaridan talab qiladigan aqlning bo'linishimi urush atmosferasida ondan texmi o'ng'ay ishqa oshirg'ili bo'ladi. Bu xil bo'linishni hozir asosan umumlashib bo'ldi deyishga bo'ladi. Partiya a'zolari qancha yuqoriga o'rlagan sari bu xil alomat shuncha ko'rinarli bo'ladi. Ichki partiya a'zolarida urush asabiyligi va dushmanga bo'lgan nafrat eng kuchli bo'ladi. Odatda ichki partiya a'zolari bir rahbar bo'lish salohiyati bilan urush xabarining rost emasligini bilish zarur hisoblanadi. Balki u butkul urushning bir saxta ish ekanligini yoki urush qo'zg'ash maqsadining oshkora jakorlangani bilan o'xshamaydiganligini bilishi mumkin. Ammo bu xil ziddiyatlik bilish qo'sh tafakkur usuli bilanla neytrallashtiriladi. Bu orqali ichki partiya a'zolarining engida birla vaqtda bu urushning saxtaligiga bo'lgan tunishmi, shundaqla bu urushning muqarrar Okeaniyaning g'alabasi bilan oxirlashadiganligi, uning oxirgi hisobda dunyoning xo'jayini bo'la oladiganligiga bo'lgan ishonchmi tangla mavjud bo'lib turdi. Bariq ichki partiya a'zolari kelgusi istilolarining muqarrar ishqa oshadiganligiga e'tiqod darajasida ishindi. Uni mundaq ikki yo'l bilan ishqa oshirish mumkin. Biri, borgan sari ko'p territoriyani ishg'ol qilib, bu yerda kuch va sonda mutlaq ustunlikni egallash. Yana biri, taqobil turg'ili bo'lmaydigan yangi qurollarni kashf qilish. Yangi qurollar davomli ishlab chiqariladi. Ilmiy, ijodiy tafakkur o'z rolini joriy qila oladigan birdan-bir soha. Hozir Okeaniyada kona ma'nodagi ilm-fan mavjud emas. Hozir yangi tilda ilm-fan deydigan termin ishlatilmaydi. Ilm-fan muvaffaqiyatlarini maydonga keltiradigan eng aqalliy tajribalik metodi hozir faqat insukning eng tub prinsipida to'xtab qoldi. Texnika taraqqiyotimi insonning erkinligini bo'g'adigan texnikalik mahsulot lozim bo'lganda ondan maydonga kelyotdi. San'atda ilgirlash tugul chekinishli bor. San'at sohasi bo'qsa bilan og'dirilyotdi. Kitob mashina bilan yezilyotdi. Urush, josuslik deganga aloqador muhim sohalarda tajribalik metodiga ilhom berilyotdi. Yoki hech bo'lmagandimi mavjud bo'lib turishiga yo'l qo'yilyotdi. Partiyaning maqsadi ikki. Biri butun dunyoni ishg'ol qilish, yana biri mustaqil tafakkur imkoniyatini tal-to'kis yo'q qilishdir. Bu yerda partiya hal qilishga tegishli ikki cho'ng masala mavjud. Biri qanday qilib odamlarning nima o'ylayotganligini ular xohlamsimi bayqash. Yana biri bir necha sekund ichida oldin shapi bermasdan necha 100 million odamning jinini ilish. Mushu nishon bo'lganligi uchunla ilm-fan tadqiqoti davomlashib kelyotdi. Hozirgi ilm-fan olimlari ya psixolog ya so'roqchidir.
Ular chiroy ifodasi, yurish turishining ma'nisi, ovoz o'zgarishi, rost so'ziladigan dorilar, gipnoz, qiynash, shuk davolash usuli qatorliq ushshoq masalalarni ajoyib texnikalik bilan tadqiq qiladi. Hatto fizik, ximik, biologlarmı qandaq qilganda odamni har xil usulda o'ltirgili bo'ladi deganila tadqiq qildigan bo'ldi. Tinchlik ministrligidagi g'oyat zo'r laboratoriyalarda Braziliya o'rmonliqidagi, Avstraliya qumliqidagi yoki Antarktidadagi odam oyog'i yetmagan orollardagi maxfiy tajriba punktlarida nurg'un mutaxassis guruhlari hardim taldim demay ishlamoqda. Ba'zilari faqat kelgusidagi urushning orqa saf xizmatini qandoq planlashni tadqiq qiladi. Ba'zilari maxsus texmi cho'ng raketa bombalarni, texmi kuchli portlatqichlarni, texmi mustahkam bironeviklarni yasaydi. Ba'zilari texmi ajallik gaz, biror quruqlikdagi o'simliklarni quritib bo'ladigan darajadagi miqdorda ishlab chiqarg'il bo'ladigan zahar yoki barliq antibiotik dorilar taqobil turolmaydigan kasallik viruslarni tadqiq qiladi. Ba'zilari bo'lsa xuddi suv osti paraxotidagi yer ostidami mangalaydigan mashinalarni, kemaga o'xshash hamma yerga qo'na oladigan aeroplanni tadqiq qilish bilan oldirash. Hatto ba'zilari necha ming kilometr egizlikka liniyada o'rnatib quyosh nurini yig'ib yoki yer markazidagi yuqori haroratdan foydalanib dengiz toshqini yoki yer tavrash paydo qilish mumkinchiligi haqida izlanish bilan ovora. Halbuki bu cho'ng tadqiqotlarning hammasi amalga oshishdan to'liq yiroq. Bu uch davlatning hech qaysisi bu sohalarda yana birining oldida emas. Diqqatga bakrak tashlandig'ini bu davlatlarning hammasida atom bombasi bor. Bu ularning olimlari tasavvur qilayotgan har qanday quroldan nechasi zo'r vayron qilish kuchiga ega. Partiya o'z odatiga asosan atom bombasini biz yasadik deb da'vo qilsimi, amaliyotda u eng dastlabda 1940-yillar yasalgan va 10 yildan keyin keng doirada ishlatilgan. U chaqda necha yuz bomba Yevro Osiyodagi, G'arbiy Yevropadagi, Shimoliy Amerikadagi sanoat markazlariga tashlangan. Bu har qaysi davlatlardagi hukmron guruhlarni bir necha dona atom bombasining butun bir jamiyatni, shuning bilan birga yana o'zlarining saltanatini yo'q qilishga yetarli ekanligiga ishontirgan. Natijada garchi aniq kelishim shartnoma imzolanmagan bo'lsa-mu, shundan buyon atom bombasi urushda ishlatilmadi. Shundaqdimi bu davlatlar yanada atom bombasini to'xtatmay ishlab chiqaryotdi. Va ilgari keyin chuqum keladi deb qaragan bir ajallik fursat uchun tayyorlik qilyotdi. Shundaqla urush taktikasi 30-40 yilning yoki asosan degidek o'zgarmadi. Tik ucharlar ilgariga qaraganda ko'plab ishlatildi. Bombardimonchi aeroplanlarning o'rnini keng doirada o'zi harakatlanadigan sinoratlar oldi. Nozik urush paraxotlari cho'kmas laylama istihkomlarga o'rin bo'shatdi. Onundan boshqa asosan boshqa taraqqiyot bo'lmadi. Tanka, suv osti paraxoti, torbiti, pilomot, hatto miltiq, qo'l soatlarimi hozirgacha ishlatilib kelyapti. Garchi matbuot ekranlarda nurg'un qizg'in xabar qilinib tursa-mu, burun urushlardagidek bir necha hafta ishtidla hammadan 100 ming, hatto necha 100 ming odam o'lib ketadigan urush qayta yuz bermadi. Bu uch davlatning hech qaysisi mag'lubiyat ehtimolligi bor urushga tavakkul qilmaydi. Agar cho'ng bir harakat qo'llanildi deyilsa, u bo'lsa-mu u ittifoqdoshiga qilinadigan tasodifiy hujumdan bir davlatning hammasi qo'llanayotgan yoki qo'llanadigan qiyofatga kirib olgan strategiya amaliyotda o'xshash bir xilla. Ularning plani ushshoq hujum, baho talashish, yuz o'rish qatorliqlar aralash qo'llanish orqali muhim hal qisman ba'zilarni qo'lga keltirib, ikki raqib davlatning birini yo ikkilisini qo'rshash, ondan u raqib davlat bilan do'stlik kelishimini imzolab, ular to'liq xiramonlashib necha yil tinch do'stona o'tish. Bu jarayonda atom bombasi ilib mangalaydigan raketalarni barliq strategik o'rinlarga puxta o'rinlashtirib bo'lish.
Oxirida birla vaqtda barliq bombalarni etib, qarshi tarafni mutlaq inkas qaytara olmaydigan darajada palach o'ringa tushirish. Mana bu kitobga ular oshkora tilga olmaydigan, ammo hammasi bildigan va asoslangan bir pakt yoshiringan. Ya'ni hamma davlatning turmush saviyasi, shart-sharoiti degudek o'xshash. Okeaniyada hukmron falsafa insuk deb ataladi. Yevro Osiyoda yangi bolshevizm, Sharqiy Osiyoda xanzucha bir nima deyildigan bo'lib, o'limga cho'qinish deb tarjima qilindi. Yoki o'zlikni yo'qotish desak texmu joyiga tushishi mumkin. Okeaniyaning fuqarolarining yuqorqi ikki falsafaning hid busini purab qilishiga ruxsat qilinmaydi. Aksicha, hukumat o'z fuqarolariga yot davlat falsafalarini eng aqalli axloqiy prinsip va aqalli savodlarga zid yavoyi falsafa deb o'rgatadi. Amaliyotda bu uch falsafaning asosan hech qanday farqi yo'q. Shundaqla ular himoya qilib turgan ijtimoiy tuzumlarning farqi yo'q. Urush uzilmay urushqa aylanib ketganda u allaqachon xatarlik bo'lmay qoldi. Urush uzilmay bo'lib turganda harbiy zaruriyat deydigan uqummi mavjud bo'lmaydi. Texnika taraqqiyoti to'xtab qoladi. Ko'zga ko'rinib turgan eng iliq moddiy faktlarmi inkor qilindi yoki nazardan soqit qilindi. Başta bayon qilganimizdek ilmiy tadqiqot deganlarmi faqat urush maqsadi uchunla ilib beriladi. Mohiyatidan aytganda u fan tadqiqoti emas. Bu tadqiqotlarning tajribasizligimi muhim emas. Unumga, hatto harbiy unumgimi hojat qolmaydi. Okeaniyada ideya saqchilaridan boshqa hamma narsa unumsiz. Bu üç davlat bir-biriga yengilmas bo'lgandan boshlab, ular bir-biridan to'liq ayrilgan üç dunyoga aylandi. Ularning har yerida har qanday ideya burumlash harakatlari nihoyat daxilsiz, bexatar ilib berildi. Reallik faqat yeyish, kiyish, turalg'u, kiyim-kechak, zahar ichib solmaslik, binodan sakrab o'lib olmaslik degandek kundalik turmush ehtiyojlari bilan xalqni o'z bismi iskanjasiga oldi. Hayotlik va o'lim, jismoniy lazzat va azob orasida yanada farq bor. Ammo faqat farqli bor xolos. Tashqi dunyodan va o'tmishdan uzilgan okeaniya xalqi xuddi olam bo'shlig'ida laylab turgan odam yuqori tuvanni farq etolmagandek bir holatda yashamoqda. Bu davlatning hukmronlari hokim mutlaqlikda Fir'avn va qaysarlardan eshib ketgan. Bu davlatlar agash kuchlarini ocharchilik tufaylidan ko'proq o'lib ketishdan saqlashga majbur. Chunki bundaqda ularga zo'r qulaysizliklar tug'iladi. Yana shuning bilan birga ular yana harbiy texnikada raqib davlatlari bilan o'xshash saviyada turishga majbur. Ular mushu aqalliy shartlarni hozirlay olsa, ondan reallikni o'zi xohlagan shaklda o'zgartiradi. Shundaqdimi, biz hozirgi urushni ilgirki urush o'lchami bilan analiz qilsak, buning faqat bir hiyla ekanligini bilalaymiz. Bu xuddi munguzlari bir-birini yorlandira olmaydigan shaklda o'sib chiqqan hayvonlar o'tirsidagi üsüşke o'xshaydi. Lekin urush yolg'on bo'lsa-mu, yanada mutlaq ahamiyatsiz emas. Bu urush bir tarafdan eshincha mahsulotlarni xo'ritib turdi, yana bir tarafdan tabiiy qiliq jamiyat uchun zarur bo'lgan ong atmosferasini saqlaydi. Urush hozir faqat bir davlatning ichki ishiga aylanib qoldi. Ilgari hamma davlatlardagi hukmron kuchlar o'rtaq manfaatlarini e'tirof qilishib, urushning vayronchiligini ma'lum darajada cheklashsa-mu, yanala bir-biriga qarshi urush qilishadi va zafar quchquchi mag'lub bo'lg'ishning boyliqlarini bulab talaydi. Hozir kunimizda ular hargiz bir-biri bilan urush qilishmaydi. Balki har bir davlatdagi hukmronlar faqat o'z fuqarolariga qarshi urush qiladi. Urushning maqsadi territoriyasini kengaytirish yoki qo'g'dash emas, balki jamiyatning qurilmasini shu peti tutib turishdir. Urush degan bu so'zni hozir tushangil bo'lmas bo'lib ketdi. Balkim urushning uzluksizligi tufaylidan asli ma'nidagi urush yo'qolib ketdi desak texmi to'g'ri bo'lishi mumkin. Winston o'qishdan to'xtadi. Yiroq bir yerdan raketa bombaning portlagan ovozi anglandi. Bu ovoz uning ekran yo'q uyda yolg'iz o'ltirib bir cheklangan kitobni huzurinib o'qishdan kelgan yayrashlarini buzolmadi. Yolg'izlik va amillik jismoniy tuyg'u edi. Bu tuyg'u nemishqikin
uning badanidagi horg'inlik, o'rindiqning yumshoqligi, darizadan kirgan mayin shamolning yengil siypashlari bilan birlashib ketdi. Bu kitob uni hayajonga soldi. Texmo to'g'risini deganda, uning qalbini tinchlantirdi. Ma'lum nuqtadan aytganda, kitob uningga hech qanday bir yangi mazmun aytib berolmagan edi. Ammo kitobning jalbkorligining sababi dal mushu yerda edi. Agar uningga kalasidagi barcha fikrlarni radlash imkoniyati bo'lgan bo'lsa, bu kitobdagi gaplarni u oliburun o'zila deb bo'lgan bo'ladi. Bu uning mingisiga o'xshaydigan boshqa bir mingining mahsuloti edi. Ammo bu minga unikidan o'tkir, sistemalik jur'atlik edi. Uning qarashicha eng yaxshi kitoblar dal sen bilib bo'lgan narsalarni deb berilgan kitoblar edi. Winston Julia'ning tevishlarini anglab, kitobning birinchi bobini ochdi va uning bilan ko'rishish uchun o'rindiqdan turdi. "Men kitobni qo'lga oldim", dedi Winston Julia'ga. "Ha, uni oldingiz. Yaxshi", dedi Julia ancha qiziqib ketmagandek va darhol qahva damlash uchun o'choqning yoniga zo'ngzaydi. Ular karvatda yarim soat yetishgandan keyin andin boyqi gapga qaytib keldi. Kechqurunning shamili xeyli so'g'oq bo'lib, ular adyalni yepinib olgan edi. Tuvan tarafdan naqsha sadolari va ko'chadan mang'an utuk ovozlari anglatdi. Yiliqi yo'g'on, qizil bilaklik ayol pastdagi saynadagi doimlik ko'rinish edi. Ishqilib quyosh petibli ketmasa, butun kun u ayolning kirdisi bilan arg'amcha orasida paloqshimaydigan, ilg'ushni tishlab olmaydigan, naqsha etmaydigan biror soatimi yo'q edi. Julia yeniç yatdi. Alpozdan hozirla uyquga g'arq bo'lgandek ko'rinadi. Winston poldagi kitobni qo'liga ilib, Juliaga to'g'rinib o'tirdi. "Buni chuqum o'qishimiz lozim. Sizmi shu qarindoshlarning barliq a'zolari chuqum o'qish kerak ekan", dedi Winston. "Siz o'qing", dedi Julia ko'zini ochmay. "Ullik o'qing. Eng yaxshisi shu. O'qig'ach men tushundiring." Istrilka oltin ko'rsatib turadi. Bu 18 bo'ldi degan gap. Demak, bularning yana 3-4 soat vaqti bor edi. Winston kitobni tizib qo'yib o'qishga boshladi. Birinchi bob nodonlik qudratdir. İnsanlar tarixini xotirlagan davrlardan bo'libmi, yangi tosh qurollar davridan boshlab, insonlar jamiyatida yuqori tabiqa, o'rta tabiqa va tuvan tabiqadan iborat 3 tabiqa odamlar turkumi mavjud bo'lib keldi. Ular yana o'xshamagan nurg'un kategoriyalarga bo'lindi. Ularning ismi, soni, bir-biriga tutgan pozitsiyasi o'xshamagan davrlarda farqli bo'lib keldi. Lekin jamiyatning tub qurilmasi o'zgarmadi. Xuddi giroskop ikki tarafga qanchalik og'sin, yanala o'zining tamponligini saqlagandek. Jamiyatda davomli cho'nqur inqilob va asliga keltirib olg'ili bo'lmaydigan o'zgarishlar bo'lib turgan bo'lsa-mu, tubki andiza shu peti saqlanib keldi. "Julia, uyg'oqmisiz?" dedi Winston. "Ha, davomlashtiring, qoltisgan." Winston davomlashtirdi. "Bu yerda biz hozirgacha sal qarab kelgan bir masala bor. Ya'ni, nima uchun insonlarning barobarligini ishga oshirmaslik kerak? Butkul tarixiy jarayonning mexanizmini to'g'ri bayon qildik deb faraz qilsak, unda g'oyat zo'r emgak, badal sarf qilib, tarixiy muayyan bir bosqichga muziltib qo'yishdagi muddao zodi nima? Sir mana mush yerda. Yuqorida ko'rganimizdek, partiyaning bo'libmi ichki partiyaning sehri qudrati dal qo'sh tafakkurdir. Ammo buningdimi cho'nqur yerda asli muddao yoshirinib yotadi. U bo'lsa-mu inson tabiatidir. U avval huquqqa intildi. Uni qo'lga oladi. Andin qo'sh tafakkurni, andin ideya saqchilarini uzluksiz urushni maydonga chiqardi. Uningdan keyin davomli mavjudligiga kapolatlik qiladigan yana boshqa zarur ishlarni vujudga chiqardi. Bu asli muddao amaliyotda mushundaq narsalardan tarkib topadi. Biror tuyuqsiz ovozdan cho'chigandek, Winstonmu uydagi jimjitlikni shundoq cho'chib sezdi. Julia uyquga tushib ketgili xeyli bo'lgandek qiladi. U Winstonning yonida yotadi. Yuzini alqiniga qo'yib olgan edi. Yumuq ko'zlaridagi quyuq, qora kirpiklar ko'zga alayda tashlanib turadi. "Julia",
Onundan sada yo'q. Julia, uyg'oqmisiz? Un chiqmadi. U uxlab qolgan edi. Winston kitobni yepib, polga qo'yib, o'zimi yatdi. U adyalni har ikkalarning ustiga tortdi. Uning qalisi texicha o'yda edi. U oxirgi sirni texicha anqirolmagan edi. U masalaning qandoqligini tushundi, ammo nima uchunligini tushunolmadi. Birinchi bobmi, xuddi uchinchi bobdekla u bilmaydigan bir narsa deb berolmadi. U faqat Winston bildigan bilimlarni sistemalik bayon qilib bergan edi xolos. Ammo u buni o'qigandan keyin hech bo'lmasa o'zining sarang emasligini his qildi. Osonlik bo'lib qilish, hattoki yakka yagona bo'lib qilishmi sizning saranglig'ingizni bildirmaydi. Bu yerda haqiqatmi, soxtalikmi bor? Navoda siz haqiqatga chin isilsangiz, butun dunyo sizga qarshi chiqqan taqdirdimi, siz yanala sarang emas. Petiyotgan quyoshning oltin rang nurlari derazadan karvatdagi yostiqqa sepildi. Uning yuziga tushgan quyosh nuri bir xil kuch, huzur, ishonch tuyg'usi paydo qildi. U bexatar, hamma ish ko'ngildagidek edi. U bir nimalarni g'udung'shig'ash uyquga ketdi. Aqlni statistika bilan o'lchigili bo'lmaydi. Uningcha bu so'zda intayin cho'nqur hikmat bor edi. Shunday qilib bu qitimliq kitob o'qishimiz mush yergacha bo'ldi. Davomini kelar qitim o'qiymiz. Xayr, xo'sh, Allohga omonat.